Obuna bo'ldim deyishsa, layk bosdim deyishsa, 100 ming so'mdan kam. Saroy Optimdan chiqyapman deyishsa, 100 ming so'mdan kam. Yangi partiyalar bilan yangi narxlar. Bu 2026 narxi emas, 25-yil narxini qo'yib beraman. Bo'ldi. Assalomu alaykum, hurmatli Saroy Optim kanalining obunachilari, chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Xohlasa bugun o'sha mashhur Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'iga yetib kelganmiz. Shu Husniddin akamni o'zini uyida, shaxsan o'zini uyida shu boqyap turgan shu nasldor, urug'bop qo'chqorlarni bugun sotuvga yaxshi niyatda chiqargan ekan akamiz. Chiroyli qilib обзор qilamiz. Obunachilar, videoni boshida bittadan laykni bosib, kommentariy iliq fikr yozib, kanalga obuna bo'lib turinglar. Inshaalloh narxini ham qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Xo'p. Akamiz o'zlarida, Boburjon, keling. O'zingizdan qolar gap yo'q. Assalomu alaykum, obunachilar. Xudo xohlasa bugun urug'bop, nasldor, toza Qirg'iziston 5 ket qo'zlarni обзор qilib beramiz. Xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr. Telegramdan, WhatsAppdan, internet tarmoqlaridan hammasidan aloqa chiqinglar. Yakkalabga ham, hammasini ham chiroyli qilib o'zim alohida videosini olib beraman. Bo'ldi aka, xudo xohlasa bir boshida kelishib olaylik. O'zimni uyimda boqyap turgan qo'ylar dedingiz aka. O'zimizni uyda boqayotgan qo'ylar. Ha, ishonchli-da, Ishonchli. Muhimi ishonchli. Ishonchli. Bu Xudo xohlasa endi aka, o'zingiz ham malak qildingiz ham, videoni boshida ham o'zimga aytdingiz, hozir esingizdan chiqib qolishki, doldirda qo'ymaymiz uka, bu yerda bu yerda deb chaqirdingiz Buni aka. qo'zilig'idan biri o'zimiz boqayotgan narsa dehqonchilik. Buni ko'ryapmiz internet tarmoqlarida 10 million, 15 million, u 1000 dollar, 1,5 ming dollar chiqyapti. Bizda unaqa narx yo'q, dehqonchilik. Arzon olganman, расход imni qo'yib, mana Bo'ldi. foydalanyapman. Obunachilarga chiroyli qilib yoritib berasiz. Arzon qilib berasiz aka. Xudo Ha, arzon xohlasa bo'ladi. hamma shu nasl qo'chqorlari ekan aka. Ha, urug' bor, bedani ham semiz. Beshketni qo'chqorida bu yo'lakcha bo'libdi obunachilar, mana. Mana ko'ring, kassakilariga bir e'tibor bering. Aka, bularni yosh o'yliklar qanaqa, yosh o'yliklari? Yosh o'yliklari so'z isboti bilan ha. Qo'zi ekan bu. Mashalloh. Tish buzishga keldi, tish buzishga. Obunachilar, xudo xohlasa niyat qilib, niyat qilgan obunachini uyida kami yuztalab, mingtalab boqish nasib qilsin. Masalan, hozir so'nggi qo'shadigan davri keldida qo'chqorlarni. Mana narsani olib boqib, avgustda sezon, avgustda hammasi urug'lar qo'chqor qo'shadi, qo'chqor qidiradida. Avgustga borib qolsa, uncha muncha savdogarni qo'lida 1000 dollardan bermaydi qo'zilarni. Shunday, Bizda unaqa narx yo'q. 10 million Dehqonchilar dedingiz-ku, a? 10 million ancha pastda. Ha, dollarda emas, 10 Dollarda million emas. pastda. Videoni o'tkazmay turinglar, obunachilar. Buni ukalaridan, qo'zilardan ham bor ekan. Chiroyli qilib endi xato kamchilik bo'lsa, lekin oldindan uzr so'raymiz. Xohlasa obunachilar chiroyli qilib yoritib beramiz. Akamizni tortishib, piyishib, qo'ldan kelganicha. Hop, aka, bular yosh o'yinlari qo'zi dedingizmi aka? 12 12 oy nari beradi. Oldi tish buzgan. Oldi shu. Oldi tish buzgan. Hop, soni nechta aka bularni? Soni, uzun soni ko'p. Hozir birinchi partiyamizga 13 dona. Uzun soni ko'p. Uzun soni cheklanmagan. Uyda ko'p ekanda. Ha, u boquvda ancha. Ha, xudo xohlasa aka, barakasini bersin. Qanaqasidan so'rashsa, metrligini so'rashadimi? Puli yengilini so'rashadimi? Hammasidan bor. Bo'ldi aka, xudo xohlasa barakasini bersin obunachilar. Xo'p, narx navozi keladigan bo'lsa, akamiz o'zidan tiyishib tortishamiz. Bo'y-bastini necha dedingiz aka? Bo'ybastlarni 90 плюс минус ga beramiz. 90 плюс минус ga berasiz, ha? Briksan taqa baqa. Ha, son 13 ta. Son 13 ta. Lekin aka, buni bir kishi ham ishqiboz olib qo'yadigan odam ko'p. Dumbarasi ham tepagacha ekan. Bedani ham zo'r, mana. Obunachilar, buni o'zim hali qilyapman. Hali yana ektish. Ektish. Hali yana ketadi aka bu. Ha, darish ketadi bu. Xudo xohlasa aka, qo'ldan kelganicha. Menga qarang, Yengil qo'y qilib bilan beramiz. emas. Bilaman aka, shuncha kanalimizga ham rivojiga ancha hissa qo'shyapsiz-da, qo'ylarni arzon chiqarib beryapsiz, to'g'ri. Xohlasa. Mana shu xudo xohlasa qo'ldan kelgancha menga qarang, tas-tas narxini aytamiz, videomiz ko'p ekan, qolganlarni ham yoritib beramiz. Boshida ham aytdim, mana qo'lni bering. Qo'l. U 1000 dollar, 10 million yo'q. 9 million ham yo'q. Hammasini bir joyda olishadi. 9 million ham yo'q. 9 million ham yo'q. 8 million ham yo'q. 8 million ham yo'q. 8 million ham yo'q. Hammasini bir joyda olishadi, 7 million 800 ming so'mdan ketaveradi. 7 million 800 ming 7 so'mdan. million 800 ming so'mdan og'a odam baraka topsin. Obunachilar, so'ragan joyi. Internet tarmoqlarini ham ko'ryapmiz, Boburjon, bozorlarni ham ko'ryapmiz. 12 ta viloyatlariga solishtirib ko'rishsin. O'zi u 30 millionligi ham bor, 25 millionligi ham bor, 10 millionligi ham bor. Shunday aka, endi bundayda sizga dehqonchilik ekan, ham keyin оптом chi sizga yarashmaydi-yu. Bu narsani o'zimizga ham bermaydi. O'zimizga ham 7-8 milliondan umuman ushatib ham qo'ymaydi. Narxi 10 million ustida. Dehqonchilik arzon sotay. Aka, otangiz yeri bunday qilamiz, 7 million 800 ming so'mdan kamini qilib berasiz, aka, obunachilarimizga. Qanchadan kamini qilib beray? Kamini menga endi Kelib, tepasiga kelib, kanalimga obuna bo'lganman, laykni bosganman, o'zingni oldinga qo'lingni ushlab savdo qilgan kelyapman. Saroy Optimdan chiqsa bonuslari bor. Qo'limga urib urib kelishsin, Saroy Optimdan kelyapman, o'tib bermagan ham nomard. Yana 100 dan kam ketaveradi. Yo, 100 ming sizga yarashmasa kerak, aka. Dehqonchilik deyapsiz. 200 ming so'mdan kam bo'ladi. 7 million 600 ming so'mdan mana. Menga bir tekis qilib qo'ysangiz, aka, tekis bir kishi oladi. Ishqibozi bor aka buni. Menga qarang, to'g'risini aytaymi, obunachilarga Uncha bermaydi Boburjon buni. Biz mana shu savdodamiz jaydarsin narxida bo'ladi. Qo'pol qilib aytganda jaydarsin narxida bo'ladi, aka. Siz ko'p so'raveryapsiz. Menga qarang, 13 to'qoningizdan 1 million 300 ming 100 dollar qapding, mana. O'zing cho'tib berdim. 7,5 million so'mdan qo'ying, aka, mana shu qo'ylar arzon aka. Uncha savdogarda, uncha qo'rada, 12 ta viloyat bozorida men berayotgan narxda bermaydi. Boshiga ham katta ketib qo'ydimda, qiyishib tortishaman dedim. Menga dehqonchilik. Saroy Optimdan chiqdim deyishsa, yana 100 mingdan kam 7 million 500 ming so'mdan. Bor aka, gap yo'q aka. Otangizga rahmat. 12 ta viloyatga dostavka. 7 million 500 ming so'mdan obunachilar nima deyapti? Uni qo'chqorlar. 10 million deyapti bozorda. Afg'on, allama narsa deb. Dollarda chiqyapti. Mashhur afg'on. Dollarda chiqyapti obunachilar. Mana bosaveradigan joy. Aka, lekin tanlab olishga 10 million, 8 million devomasangiz kerak. Yo'q, unaqa devomayman. 8 million ham devomaysiz. 800 ming, 300 ming plus minus. Gap yo'q aka, otangizga rahmat. Plus borchada minus ham bo'ladi. O'zim tanlab chiqarib beraman. Obunachilar mana ayya sovutilgan. Akam aytyapti, qo'yga irg'imasa ham o'zimga tam deyapti. Ishlamasa ham o'zimga tam deyapti. Mana bu so'raydigan joy. Mana garantiyali joy. Tekshirib olishaveradi. Buni ukol vaksinalari ham hamma narsasi bo'lganda aka. O'zimiz uyda boqilgan ishonchli qo'ylar. Ishonchli. Yo'q, endi retseptlarni tushuntirib qo'yasiz-da, bu narsalarni. Telefon qilsin, bor ma'lumotini o'zlariga beraman. Nima qilish kerak, bari aytib qo'ysangiz. Garantiyamiz ko'p-da. Syomkamiz cho'zilib ketmasin. Obunachilar aloqaga chiqinglar, hoji tog'alar, hoji akalar. O'zim sizlarga chiroyli qilib ma'lumotini beraman. Nima yegan, qancha yegan, hammasini ma'lumotini o'zlariga beraman. Ya, bo'ybaslarni bitta olishsa ham aka ishni bitirasiz lekin. Bitta olishsa ham chiroyli qilib. Olishsa ham ish bitadi, aloqaga chiqishsin. Bo'ldi aka, xudo xolasa obunachilar ikkinchi partiyalarimizga qo'zilaridan bor uka deyaptilar, qo'zilarini obzor qilamiz. Obunachilar endi ikkinchi partiyalarimizga shu birinchi partiyalarimiz ukalardi. Aka, siz ham mana shundayligida adashmasam tashlagan bo'lsangiz kerak. Bundan ham kichkina edi. Bundan ham kichkina. Bundan ham kichkina edi. Qancha vaqtingiz? Rosa 9 oy boqdim-da. 9 oy. 9 oy boqdim. 9 oyning natijasi shu. 9 oy natijasi shu. 3 oylik yetib yetmagan qo'zilari. Obunachilar mana kerak. Toza nasldor Qirg'izistonda Arashan, Edilboy qo'zilari. Terib tashagan. Terib, ko'rib. Ko'rib. Xolos aka, bularni ham bunday qilamiz, vaqt ko'p olmaymiz. Qanday qilasiz? Tez ma'lumotini berasiz. Soni nechta aka buni? Obunachilar buni soni 25 ta. 25 ta. Yoshillig'iga kelsak, yoshillig'i 5 oylik plus minusda. Bir ikkita minusi bor, qolgani hammasi 5 oylik plus. Bo'ynidan nimmasini o'zi tulaydi beribdi. 4 oylik, 3 oylik qo'z tulamaydi. 5 oylik o'tgan qo'y tulaydi. Mana qo'zini qarang. Mana yerda. Quloqlarni qarang, quloqlarni. O'zi tulaydi, aka. Xolos obunachilar, bularni ham olib, sababini qilib, 6 oy, 1 yil chiroyli qilib boqib qo'yinglar. Bo'ylarini 75 plus minusga beraman Boburjon. Soni 25 ta. Tas-tas aytib qo'yib, kun ham kech bo'lyapti-da. Shunday aka. Vaqt ko'p olmaylik. Buni 25 tasini buzmay oldim deyishsa, 12 ta viloyatga dostavkasi bilan. Bo'ldi bering. Narxi bilan maqtanasizmi yana? Va qo'ydi narxi bilan, sorti bilan maqtanaman. Shunday. Bu sorti hammasini sorti sifati bir xil-da. Men uchun hammasi bir joyda qo'y keladi-ya. Buni to'rtta ajratib qo'yga merim yo'q demoqchisiz-da. 1000 dollarni 500 dollarni qo'yib qo'ymayman. Optim narsa kelgan, optim narsa sotaman. Kanaldan chiqsin, obuna bo'lishsin-da, men aloqaga chiqib, uka mana shu qo'yni yo'q deyishsin, 12 ta dostavkasi bilan 25 ta soni. 5 million yo'q. O'ylanmay o'tib beravering, o'ylanmay. 5 million 48 yo'q. 4.5 ham yo'q. 43 dan olishsin. 4 million 300 dan beraver. 4 million 300 ming so'mdan 300 ming so'mdan ketaveradi 12 ta dostavkasi. Aka gap yo'q, 4 million 300 ming so'mdan buni haqiqiy boshqaradigan joyi obunachilar. Aka bunday qilamiz, 25 tasini olaman desa, 12 ta olaylik, dostavkasini ham qilib berasiz, o'tib ham berasiz. Yo'q, o'tib beradigan yeri qolmadi. Yo'q, o'tib unaqa demang aka. Video cho'zilib ketgani uchun past narxni aytib qo'ya qoldim. Kanalimiz rivojiga. Mana aloqa chiqsa, obunachilar ko'ngil bo'lmasdan aloqa chiqinglar, 25 ta qo'yinni oldim denglar, o'zlaringga kamini qilib beraman. Bobur aka. Kamini qilib berasiz. O'zlariga 4 million qilib 300 ming so'mdan gap aka. O'zi so'ramaydi aqbet deysiz, o'sha so'raganimizni o'zi tijorat qilib, havoni kun endi kuni o'tib berasiz, ko'ryapsiz-ku. xayr sunnatiga o'tib berasiz aka. Xayr sunnatini kamini qilib beraman o'zlariga. 4 million 300 ming so'mdan mana obunachilar haqiqiy bozor yuradigan joyi. Doniyorbek, nima deysiz narx-navosiga? Yaxshi, yaxshi. Xudo xohlasa obunachilar kelinglar, ish bitadi. Lakatsira tashlab berari akamiz ustida kelib ko'rganga yetmaydi. 3 partiyalarni olib chiqamiz. Obunachilar, endigi partiyamizga shu 3 partiyamiz aka. Bular 3 partiyamiz. 2 partiyadan ozgina shu 20 kun bir oylik farqi bor qo'zilar. Farqi bor. Endi aka, mana bizda haligida biz o'zimiz kanalimizga ham ko'p obunachilarga ham aytyapman, haqiqat foydadan ustun. Haqiqat bizda foydadan ustun. Buni ham ikkinchi partiyaga qo'shib bersam bo'laveradi. Ikkinchi partiyaga qo'shib bersam deyarli farq qilmaydi-da, unaqa narsa menga yarashmaydi. Boburjon. Yo'q aka. Haloldan bo'laversin aka. Nega qarang, 5 so'm topmang, 2 so'm toping, haloldan bo'lsin. O'sha aka barakasi. O'shanda baraka. O'shanda baraka. Haloldan Haloldan foyda. bilishadi aka. Akalar, mana bu soni nechta? Soni 21 dona. 21 dona. 18 ta qo'chqor, 3 dona sovliq. 3 dona ojizlardan bor. Ojizasidan ko'paysindan kelib qolibdi. Sovlig'i ham o'zimizga ham bermayapti sovlig'ini. Aralashib kelib qolibdi-da, adashib. Cho'pon bermayapti sovlig'ini. Bermayapti, sovlig'idan. Obunachilar, birinchi o'rinda shu sovlig'ini olishni ham tavsiya qilaman. Bir joyga olgan odam maza qiladi. Son 21 dona, Boburjon. Bo'ylari 70 плюс минус ga olishsa ana. Borganda uyalib qolmanglar, 70 плюс минус, 1-2 santi плюс минус. Bunaqa ko'p emas. Bunday aka, xudo xohlasa bunday qilamiz aka, buni ham ko'p vaqt olmaymiz. Tez, tez narxini aytamiz. Aytmay qilasiz, obunachilar tezroq internet tarmog'iga joylaymiz aka. Vaqtda yutamiz. Yoshlari buni ham 5 oylik плюс минус ga beramiz. 5 oylik qolishsin. 5 oylik qolishsin. Narxini yengil qilib beraman, Boburjon. Arashan Edilboy qo'zini ko'ryapsiz-da, hammasi Sariq qo'zini aka. Sariq qo'y bo'lsa Arashan bo'lavermaydi-yu. Arashan Edilboy sortdan. Qo'zilardan aka, obunachilar. Mana. Qo'zini sortiga ham baho berishsin mana. Mana qo'zi. Kastaklariga ham, hamma taraflariga. Aka, nechi puldan berasiz aka bu narxi bilan maqtaning? Narxini yengil qilib beraman dedim. Yengil qilib beraman deyapsiz, lekin 4,5 48 yo'q. aytmayapsiz narxini. 4,5 48 yo'q. Obunachilar ham qiziqsin narxiga. Keyin obunachilar o'ziga aytasizmi Obunachilar ham qiziqsin. Mana hammasini 21 dan bir joyda hammasini oldim degan odamga 4 million so'mdan 12 ta loyqa доставка si bilan bob baraka. Yo'q, 4 million so'mdan qiziqtiraman, uyni bu deyapsiz, lekin 4 million so'mdan. Boburjon, aytyapman, bundan oldingi partiya bilan ozgina farqi bor xolos. Qo'shib bersam ham uncha muncha odam ajratilmaydi. Shunday. Endi 4 million so'mdan o'tib qo'ysangiz bor mashhur. Oldingi 20 ta partiyada- dedingiz misolini? Ha, 21 dona. 21 dona. Bir kishi oladi. Dangari gapda bir kishi oladi aka. 4 million so'mdan mana o'zingiz bilib, o'tib O'zi bering, yaxshi so'ramang. ko'ryapman-da. Men so'raman, o'zingiz bilib, uka palonchidan kami bor. Endi hech kim aytgan sotmaydi. Bor aka. 3 million 100 ming 900 so'mdan gap yo'q aka. 3 million 900 ming so'mdan telefon qilinglar obunachilar. Saroy Optimdan chiqdim deysizlar, yana o'tib beradi. 21 tasiga 2 million 100 ming so'm tashlab beryapman. Tanlab olishsin, 100 ming 200 ming aqabaqa kelishamiz. Bunday qilamiz, 4 million so'mdan yoqqan terib olsin. 4 million so'mdan Saroy Optimdan chiqyapti 42 aka. 43 ga bermagan qo'yim borda, Boburjon. Topding. Bir marta qo'yib bering, yengil qo'yib bering. Saroy Kanalimiz Optimdan chiqdim rivojlanadi. deyishsin. Bor aka, olsin. 4 million so'mdan obunachilar ichida 4,5, 43, 44 dan bermaydigan qo'chqorlar ham bor. Ketyapti ichida 4 million so'mdan. Yoqqan terib Optim og'a 3 million yutadi. 900 ming so'mdan bir joyga oling. Yana o'tib berasiz aka, endi aytganim Voy, bo'lmaydi. tepasiga kelib qo'limga urib urib savdoni qilishsin, yana o'tib beraman. Gap yo'q aka. Xolos obunachilar Saroy Optimdan keldim deyishsa o'tib bermagan ham nomard. 20 bittasini olinglar, доставка sidan yema ichmadan umuman muammo yo'q. Ishonchli, garantiyali, qoni toza, yaxshi narsa turgan akamizni ham ulandamiz. Aka, Boburjon, video ham cho'zilib ketmasin, Boburjon, mana. Videoga chiqmagan qo'ylarimiz bor mana. Qo'yni partiyasi ko'p, mana Mana shu obunachilar. qora qo'ylarni 3,5 million so'mdan qo'yib beraman. 3,5 million so'mdan qilib berasiz. Aloqaga chiqishsa o'zlariga chiroyli qilib videosini qilib beraman. 3,5 Katta million. qo'ylarimiz chiqdi mana. Bugun bolalar bugun ertalab yetib kelgan, damini olyapti. Bular cherchov chiqyapti ekanda aka. Telefon qilsa buni ham bor ma'lumotini beraveraman. Qaysi partiyadan bo'lsa qo'y bor ekanda aka. Hozir yetib keldi. 2 soat bo'ldi yetib kelgan. Mana. Hali ustiga taraf para tegizib taraf yetgan eman mana. Toza qonlardan keldi. Toza Qirg'iziston 5 7 yuragini sug'urib. Xudo xohlasa keyingi съёмка larimizga обзор ni qilib beramiz. Keyingi съёмка larimizga batafsil Telefon qilishadi, bunday qilasiz aka. Mana birinchi partiyadan, buni ikkinchi partiyadan deyishsa qilib beradi. 3,5 million so'mdan boshlanib, agar qo'yingiz bor ekan, 8 million. 24 nomerimiz ishlaydi. Aloqa chiqsin. Chiroyli qilib съёмка sini, videosini qilib Gap yo'q aka. beramiz. Xudo xohlasa obunachilar, keyingi съёмка larda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hammalaring chorvalaringga, umrlaringga baraka.